o'tamiz. Bu videoda allergiya mavzusining davomi, ya'ni birinchi hamda ikkinchi tip gipersezuvchanliklarni gaplashib o'tamiz. Biz aytib ketdikki, gipersezuvchanlik bu antigen hamda antitela kompleksi qayerda hosil bo'lishiga qarab turib turlarga bo'linadi. Ya'ni antigen antitela kompleksi qayerda hosil bo'ladi, aynan shunga qarab turib guruhlarga bo'lib olamiz. Ya'ni tasavvur qiling, birinchi boshidan gaplashib o'tamiz. Ma'lum bir antigen organizmga tushdi. Organizmga tushgandan keyin birinchi bo'lib limfa to'qimaga borgandan keyin uni bizning maxsus hujayramiz, ya'ni makrofagimiz kutib oladi. Makrofagimiz bilan maxsus retseptor orqali bog'lanadi bular. Va turli xil jarayonlar oqibatida, ya'ni biz gaplashib o'tdikki, makrofaglar yadrosida maxsus molekulalar sintezlanib, bu molekula nomini MHC molekulasi deb nomlaymiz. MHC molekulasi orqali shu organizmga birinchi marta kelgan antigen prezentatsiya qilib beriladi. Keyingi o'rinda bu makrofag bilan organizmning xususiy hujayrasi hisoblangan T limfotitlar o'zaro bog'lanadi. T limfotitlar maxsus retseptor bo'ladi. T limfotitda TCR degan. Hamda bundan tashqari maxsus molekula orqali MHC2 molekulasi bilan bog'lanadi. Bu nomini CD4 molekulasi deb nomlaymiz. O'zaro bog'langandan keyin bu T limfotitimiz aktiv holatga o'tadi va proliferatsiyalashadi. Natijada bundan yana yangi maxsus hujayra T helper hujayrasi hosil bo'ladi. Biz bu nomini T helper hujayrasi deb nomlaymiz. T helper hujayrasi o'zidan turli xil sitokinlar, masalan, interleykin 4, interleykin 5, interleykin 6 ishlab chiqarish qobiliyatiga ega hisoblanadi. Bu ishlab chiqarilgan interleykinlar bizdagi yana bitta organizmning maxsus hujayrasi B limfotitlarga ta'sir ko'rsatish orqali, interleykin 4 ta'sir ko'rsatish orqali B limfotitlardan plazmatik hujayralar hosil bo'lishini ta'minlaydi. Ya'ni nafaqat interleykin 4, balki interleykin 5 ham, interleykin 6 ham shunday vazifa bajaraveradi. Natijada oddiy limfotitlardan plazmatik hujayra shakllanadi. Va bu plazmatik hujayra keyinchalik aynan shu antigen, ya'ni organizmga tushgan mana bu antigenga qarshi maxsus antitelalar ishlab chiqaradi. Mana bular ishlab chiqarilgan antitelalar. Antitelalar ishlab chiqarildi va bu ishlab chiqarilgan antitelarimiz aynan yuqoridagi antigenni tanish qobiliyatiga ega bo'ladi. Shu oqibatida endi mana bu ishlab chiqarilgan antigenlarimiz endi organizm bo'ylab tarqaladi. Odam organizmi bo'ylab tarqalib turib, maxsus hujayramiz bor organizmda. Bu hujayra nomini mast cell deb nomlanadi. Hujayra yozamiz. Mast cell deb nomlaymiz. Bu yadrosi deydigan bo'lsa, endi mana yadrosi bo'ladi. Hop qanday boradi deydigan bo'lsa, ishlab chiqarilgan antitelamiz aynan shu mast cell hujayra yuzasida maxsus retseptor bo'ladi. Bu retseptor bilan kelib turib antitela o'zaro bog'lanadi. Mana qanday bog'lanish yuzaga keladi bu yerda. Bilamizki, qanaqadir antitela bo'ladigan bo'lsa, buni ikkita qavati bo'ladi, ikkita qismi bo'ladi. Birinchi retseptor bilan bog'lanadigan Fab qismi deb nomlansa, keyingi ortib boradigan tomoni FC qismi deb nomlanadi. FC qismi ochilib boradi. Hop. Bu yerda sal teskariroq yozib qo'yibman. Qo'shimcha qilib mana bu retseptor bo'ladigan bo'lsa, bunday qilib kelib antitelalar o'zaro o'tiradi. Bu narsa butun organizm bo'ylab organizmdagi barcha shu to'qima bazafilari tarkibida sodir bo'ladi.
ya'ni kelib o'tiradi. Endi agar mabodo birinchi marta tushgan mana bu antigenimiz yana organizmga qayerdandir kiradigan bo'lsa, o'zaro kelib qilib bog'langandan keyin endi kuchli reaksiya orqali javob beriladi. Qanday amalga oshiriladi degan bo'lsa, mana bu joyda antigen antitelo kompleks hosil bo'ldi, ko'rdingiz mana. Biz aytdikki, antigen antitelo kompleksi birinchi tip anafilaktik reaksiyalarda antitelo hujayraning komponenti hisoblanadi. Ya'ni mana hujayraning komponenti bo'lib antitelo o'z vazifasini bajaryapti, unga tashqi muhitdan kelib antigen kelib o'tirdi. Bu antigen antitelo kompleks hosil bo'lgandan keyin shu to'qima bazofil yadrosiga maxsus signal ketadi. Bu signal asosan turli xil sitokinlarda ishlab chiqarilishini ta'minlaydi. Sitokinlar ishlab chiqarilishini ta'minlaydi. Misol uchun qanday sitokinlar deydigan bo'lsangiz, misol uchun ishlab chiqarilishi mumkin leykotrienlar ishlab chiqarilishi mumkin. Serotonin ishlab chiqarilishi mumkin. Turli prostaglandinlar ishlab chiqarilishi mumkin. Bundan tashqari mana shu to'qima bazofili hujayrasida oldindan tayyor sintez qilingan maxsus granullar tarkibida turadigan turli xil biologik faol moddalar bo'ladi. Xo'p, endi antigen antitelo kompleks hosil qilgandan keyin shu aktivlashish signali bu to'qima granullarga ham ta'sir ko'rsatadi. Bu to'qimalar kelib, ya'ni granullar kelib turib, granullar bilan fusion bo'lib, mana bu joyda fusion bo'lib turib, o'ziga nimalarni molekulalar tashqi muhitga chiqaradi. Bu tashqi muhitga chiqqan granullar aynan shu allergik reaksiyalarda amalga oshirilgan mediatorlar hisoblanadi. Bular qaysilar degan bo'lsangiz, bular gistamin yoki aytadigan bo'lsa turli xil proteazalar bo'lishi mumkin va boshqa allergik reaksiyalarda mediatorlari hisoblanadi. Biz agar ko'p eshitgan bo'lsangiz, ya'ni allergik reaksiyalarda antigistamin dorilar beriladi. Antigistamin dorilar aynan shu bekordan emas, chunki asosiy jarayonlar, ya'ni allergik reaksiyalarda, ayniqsa anafilaktik reaksiyalarda amalga oshirilgan ko'plab o'sha klinik holatlar aynan shu gistaminni ta'siriga bog'liq bo'ladi. Xo'p, endi gistaminning ta'sirini bu yerda gaplashib o'tamiz. Mana bu joyda ajralgan gistamin qonga o'tgandan keyin turli organizm bo'ylab sirkulyatsiya qilinadi. Ya'ni qon oqimi bo'ylab harakat qiladi. Qon oqimi orqali harakat qilgandan keyin o'zini to'qimalarda maxsus retseptorlar bo'ladi. Shu nimani olamiz mana. To'qimaning hujayrasi boshqacha qilib keyinroq oladigan bo'lsak, ikki xil retseptor bo'ladi. Gistaminning ikki xil retseptori bo'ladi. Birinchisi H1 retseptori hamda H2 retseptori hisoblanadi. H1 retseptori orqali ta'sir qilganda birinchi o'rinda o'sha silliq muskullarga ta'sir ko'rsatadi. Ayniqsa buni yozib ketamiz. Birinchi ta'siri, demak, bronx, ichaklarda silliq muskulga ta'sir ko'rsatadi. Natijada ular qisqaradi. Endi bilamiz. Bu muskullar qisqargandan keyin, bronx muskullari qisqargandan keyin bronxospazm, ichak muskullari qisqarsa diareya kuzatiladi. Yana ko'ryapsiz, o'zidan qancha klinik belgilar yuzaga keltiryapti. Ikkinchisi bu qon tomirlar devoriga ta'sir ko'rsatish orqali, ya'ni qon tomirlar devoridagi mana bu joyda silliq muskullar hisoblaydigan bo'lsak, aynan shu silliq muskullarga H1 retseptori orqali ta'sir ko'rsatganda bu muskullar relaksatsiya bo'ladi. Relaxation bo'lgandan keyin vazodilatatsiya kuzatiladi, ya'ni qon tomirida kengayish kuzatiladi. Shuning uchun arteriolalar kengayadi. Keyingisi mayda qon tomirlarimiz bo'ladigan bo'lsa, mayda qon tomirlar o'tkazuvchanligi ortadi. Bu qanday amalga oshiradi degan bo'lsangiz, biz buni yallig'lanish mavzusida o'tkazuvchanlik aynan shu qon tomirlar devoridagi endoteliy hujayralarga ta'sir ko'rsatib, endoteliy hujayralar qisqarib, ular oralariga tirqish ochilib ketadi. Shuni hisobga ularda o'tkazuvchanlik ortadi.
Keyingisi turli xil nerv oxirlarini qo'zg'atib qo'yishi mumkin bo'ladi. Nerv oxirlarini qo'zg'atishi mumkin. Misol uchun mana bu nerv oxiri deydigan bo'lsak, mana bularni kelib turib aktivlashtirib olgandan keyin bizda turli xil klinik belgilar, misol uchun og'riq hamda qichish kuzatiladi. Qichish. Shunaqa. Va bundan tashqari endi oxirgisi aynan shu yuqori nafas yo'llaridan shilliq ishlab chiqarilishini ko'paytiradi. Shilliq ishlab chiqarilishi ortadi. Endi hamma bu jarayonlarni biz aytib o'tgan hozir mana qon tomirlari kengayishi, uni o'tkazuvchanligini ortishi, bronx, ichak muskullarining spazmi, yuqori nafas yo'llaridan shilliq ishlab chiqarilish ko'payish oqibatida turli xil klinik belgilar yuzaga kelishi mumkin bo'ladi. Xo'p, birinchi o'rinda qanday jarayon amalga oshadi? Birinchi o'rinda bizda umumiy gemodinamika buziladi. Ya'ni gemodinamika buziladi. Buzilishi. Bu asosan mana bu arteriyalarning kengayishi hamda mayda qon tomirlarining o'tkazuvchanligini ortishi hisobiga, nafaqat bu narsa mayda qon tomirlar, balki bu narsa generalizovanniy amalga oshadigan bo'lsa, bu narsa oxir oqibatda arterial bosimni pasayishiga olib keladi. Ikkinchi narsa ma'lum bir to'qima yoki organni qon bilan ta'minlangan mikrosirkulyatsiya ham buziladi. Mikrosirkulyatsiya buziladi. Bu nimani hisobiga? Birinchi o'rinda bu arterial bosimni pasayish hisobiga, ikkinchisi qon quyuqlashib boradi. Qon quyuqlashish kuzatiladi. Va oxirgisi bu biz bilamizki, mana bronxlar spazmi hamda mana bu joyda shilliq ishlab chiqarilishining ko'payishi hisobiga o'tkir nafas yetishmovchilik kuzatiladi. Demak, bu nima bor ekan? Birinchi shilliq ishlab chiqarilish ko'payishi hamda bronxlarda spazm hisobiga kuzatilar ekan. Natijada bu jarayonlar oxir oqibatda gipoksiya, qon tomir, nafas markazlarining faoliyatini buzilishiga, oxir oqibatda bemorning o'limiga ham sabab bo'lishi mumkin bo'ladi. Navbatdagisi ikkinchi tip gipersezuvchanlik. Endi bunda qanday amalga oshiriladi degan bo'lsak, bunda antigen organizmga birinchi marta kirganida organizmning maxsus immun hujayralari bor. Maxsus immun hujayralari T limfositlar, B limfositlardan bu antigenga qarshi bo'lgan maxsus molekulalar, hujayralar hosil bo'ladi. Buni biz aytaylik T limfosit deydigan bo'lsak, bu antigenga nisbatan T limfosit T effektor hujayraga aylanadi. Chunki nimaga? Aynan shu T limfositda o'zi ham biz aytganimiz hujayraviy immunitet ta'minlab beradi. O'shuning uchun maxsus molekulalar hosil qilish shart emas. Endi B limfositdan-chi? B limfositdan bu narsa aktivlashib, proliferatsiya qilish hisobiga biz aytdikki, maxsus antitelalar hosil qilinadi. Hosil qilindi, bular organizmga tarqaldi, T effektor hujayralar, ya'ni aynan shu antigenni taniydi xolos. Endi bu antigenimiz yana qaytib kirgandan keyin bu antigenning o'zi ma'lum bir hujayraning yuzasiga yopishib oladi. Hujayra deydigan bo'lsak, aynan shu hujayraning yuzasiga bunday qilib kirib oladi. Ya'ni adsorpsiya qilib oladi. Antigen kirib oldi. Endi natijada nima bo'ladi deydigan bo'lsak, natijada endi mana bu antigenlar, antitelalarimiz shu tanib turib, mana bu joyga kelib o'tiradi. O'zaro bog'lanadi. Xo'p, endi bu jarayonlarni biz keyingi jarayonlarda biz gaplashib o'tganmiz, ya'ni yalanash mavzusida gaplashib o'tdik. Endi antitelaga bog'liq bo'lgan hujayraning lizisi kuzatiladi. Ya'ni qanday amalga oshadi? Bu mana antigenga kelib mana bu yerda antitela kelib o'rnashdi, tanidi. Chunki tanib turib endi kuchli reaksiya hosil qilish kerak. Bu qanday amalga oshiradi? Mana bu joyda antitelani
FS qismiga biz aytganmizki, qon oqimidan maxsus oqsillarimiz, ya'ni qanday oqsillarimiz? Komplement tizimi oqsillari kelib birikishni boshlaydi. Ya'ni bu narsani C1 oqsili. Bundan keyin biz aytganmiz C4 oqsili. Bundan keyin C2 oqsili va bundan keyin biz aytganmiz mana C3 oqsili kelib birikadi. C3 oqsili kelib birikib olgandan keyin maxsus ferment, ya'ni konvertaza fermenti bu C3 komplement oqsiliga ta'sir ko'rsatish oqibatida bu oqsilni 2ga bo'lib yuboradi. 2ga bo'lib yuboradi. Natijada qoladigan C3B bu komplement tizimidan ajralib chiqib ketadigan C3A deb nomlanadi. C3B ortib qoldi. C3B ortib qolgandan keyin yana boshqa oqsillar kelib birikaveradi. C3, C5, 6, 7, 8, 9. Mana buni biz C5 deydigan bo'lsak, yana bu konvertaza fermentimiz bu C5 ga ham ta'sir ko'rsatish oqibatida C5B holatda ajralib chiqib ketadiganini nima deymiz? C5A deb nomlaymiz. Xo'p, ajralgandan keyin mana bu oqsillarning birikmasi ajraladi. Ya'ni kanal hosil qiladi. Ne qilib kanal hosil qilib olinadi. Bular ajraladi. Natijada mana bu hujayrani membranasiga o'tirib olib, kanal birikib olib turib, bu hujayraning ichiga natriy bilan suvni kirishini kuchaytirib yuboradi. Bilamiz, natriy gigroskopik xususiyatga ega bo'ladi. Mana bu joyda suyuqlik ham, ya'ni bosimni ortishi hisobiga bu hujayra shishadi, bo'kadi va oxir oqibat nobud bo'ladi. Bu birinchi mexanizm, komplement tizimi. Ikkinchi mexanizmi mana bu joydagi biz aytdikki, oqsillar kanal bo'lib ajralib ketgandan keyin C3B qoladi deb nomladik, aytdik. C3B qolgandan keyin bu C3B ya'ni maxsus vazifani, ya'ni apsanin vazifasini bajaradi. Bu nima deydigan bo'lsangiz, bu shunday narsaki, shunday jarayonki, aynan shu mana bu hujayrani maxsus makrofag, ya'ni bu hujayrani fagositoz qiladigan maxsus makrofag hujayralarga chiroyli qilib ko'rsatib beradi. Natijada qon oqimi bilan sekin mana makrofagimiz kelib turib, mana bu C3B molekulasini taniydi. Tanigandan keyin bu ham aktiv holatga o'tib turib, mana bu hujayrani fagositoz qilib nobud qilib beradi. Ko'ryapsiz? Bu barcha jarayonlar aynan xususiy to'qimani zararlanishi bilan ketyapti. Bundan tashqari aynan shu mana bu joyda antigen deb aytaveraylik. Mana antigen birikdi. Bunga qon oqimi orqali maxsus antitela, aynan shunga tegishli bo'lgan antitela kelib birikkandan keyin aynan shu antitelaning o'zi ham maxsus hujayralarimiz, ya'ni T killer hujayralarni chaqirib qo'yishi mumkin bo'ladi. T killer hujayrasini chaqirib qo'yish mumkin bo'ladi. Maxsus retseptor bilan bog'langandan keyin bu T killer hujayra ham aktiv holatga o'tib turib, to'g'ridan-to'g'ri mana bu hujayrani zararlanishi mumkin bo'ladi. O'shuning uchun bu narsani sitotoksik bosqich deb nomlaymiz.